Biz bu videoda 100 ta uy quramiz va sovg'a qilamiz va har bir uylar hayotni o'zgartiradi. Misol uchun mana bu insonlar, bularni hech qachon o'z uylari bo'lmagan. Lekin ular hozir biz ular uchun uy qurayotganimizni bilishmaydi. Ko'zlaringizni oching va o'giriling, mana bu sizlar uchun qurilgan yangi uy. Bunaqa reaksiyani kutmagan edim. Ular shokda. Bunaqa kravatlar meni orzuyim bo'lgan, men orzuyimga yetdim. Bu biz qurayotgan uylardan birinchisi sizlarga. Birinchisi. Sizga yoqqandan xursandman. Ketdik yana uy berishga. Ushbu videoda qurayotgan har bir uyimiz bilan xavfsiz uy joyiga ega bo'lmagan oilalarning hayot sifatini yaxshilamoqchimiz. Wow. Biz faqatgina mana shu video uchun uylarni qurishda millionlab dollar sarfladik. Axir bu Yamaykada yarim milliondan ortiq hayot uchun xavfli sharoitda yashaydigan oilalar bor. Xuddi mana bu oila kabi. Ularni yashayotgan uylari shu qadar xavfliki, u xohlagan vaqtda qulab tushishi mumkin. Buni o'zingiz qurganmisiz? Albatta. O'z qo'lingiz bilan. Shunchaki doskalardan va taxtalardan ko'rib turganingizdek. Axir biz tog'ning ustidamiz va hamma narsani siz tog'ning ustiga olib chiqqanmisiz? Ha, boshimizda. Vau, wow. Shulardan so'ng bu oilaga uy qurib berish kerakligini bildik. Va ularni biz ta'tilga jo'natdik va bizni hamkorlarimiz yangi uy qurilishini boshlashdi. Endi siz mana bu uyda yashayotgan oila, mana bu uyga ko'chib o'tishini ko'rasiz. Ularni quvonchini ko'rishga sabrim yetmayapti. Yo xudoyim. Mana shu ko'rib turganingiz sizlarning yangi uyingiz. Sizlarni sayohatga yuborganimiz sababi bu ayyorlik edi. Sizlarga uy qurish uchun vaqt kerak edi bizga. Ichida nima borligini ko'rishni xohlaysizmi, kiringlar? Biz sizlarga yangi mebel kerakligini bilar edik. Shuning uchun biz sizning yangi uyingizni to'liq jihozladik. Elektr tarmog'idan tashqari hatto suv va choy ham bor. Bu yerda esa 2 qavatli kravat ikkita bolangiz uchun. Yo xudoyim. A mana bu eshikdan kirsangiz sizlarning yotoqxonangiz bo'ladi. Bu esa beshik chaqaloq qulayligi uchun. Tayyor, bu sani beshiging. Bizga juda ham qiyin edi. Siz bizni hayotimizni o'zgartirdingiz. Oo. A mana bu esa uy hujjatlari. Katta rahmat sizlarga. Bu juda qayg'uli, lekin ba'zi oilalar chekkadagi xavfli joylarda yashashadi. Ba'zi hollarda hayot uchun ham xavfli. Mana bu yerda ham bir oila yashaydi. Ularning onasi tomdan chakka o'tayotganini aytdi. Qachonki yomg'ir yog'sa, mana shu yerlardan chakka o'tib ketadi. Uni bolalari xol bo'lib uxlasha olmaydi. Endi bunaqa bo'lmaydi. Sizlarga yangi uy qurdik. Mana bu yangi uyning kaliti. Ey xudoyim, endi meni ham uyim bor. Lekin bilaman, bu juda ham kam. Biz albatta boshqa Yamaykadagi oilalar uchun ham uy qurib beramiz va biz hozir 100 ta uy qurgungacha to'xtab qolmoqchi emasmiz. Ammo afsuski, keyingi manzilda daryo bor. Bu har yil yuzlab uylarni buzib tashlaydi. Yomg'irli mavsumda daryo qirg'oqlaridan toshib barcha uylarni yuvib yuboradi va faqatgina baxtli insonlar bu vaqtda uy ichkarisida bo'lishmaydi. Va ko'rib turganingizdek, u yerda muzlatgich yotibdi. Demak, qirg'oqdagi uylardan biri suv ostida qolgan. Ha, shunday. Agar hozirgi holatda toshqin bo'lsa, uy ichkarisidagi yashayotgan odamlar ham billa cho'kishadimi? Ha, afsuski shunday. Yo'q, faqat men bor joyda emas, chunki bu yerdan 1-2 km uzoqlikda bu aholi uchun biz yangi uylar qurdik. Hazillashmayapman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu yerda juda ham ko'p uylar bor. Hammasini sovg'a qilamiz. Biz Mariya va uni qizi bilan boshladik. Ularning oldingi uylari yomg'irli mavsumda butunlay vayron bo'lgan. Hattoki ular uxlash uchun ham joy topish uchun kurashishlari kerak bo'lgan. Xudo kuchli bo'lishimga yordam bergan. Yaxshi, endi sizlarning sharoitingiz yaxshi bo'ladi. Orqangizga o'g'ir bir yangi uylaringizni ko'rishingiz mumkin. Orqangizga qara olasizmi? Bu sizlarning yangi uyingiz. Ey xudoyim, rahmat. Go'zal Allohimga rahmat. Oyijon. Rahmat. Arzimaydi, ichkariga kirishingiz mumkin. O, quchoqlashmoqchimisiz? Mayli, kiringlar. Ey xudoyim. Va biz ularni uyini sayr qilib bo'lgach bildikki, ular uylarni tekin ekanligini bilishmaydi. Uyini narxini aytmading ularga. Yo'q, ulgurmadim. Ay, bo'la qol. Hamma sizlar uchun tekin. Katta rahmat. Yangi uyingiz bilan tabriklayman. Yo xudoyim, nega tekinligini aytmaganding? Yotsam bo'ladimi? Albatta, yotib ko'ring. Voh. Qulab qolaman. Nima demoqchisiz? Maylimi sizni quchoqlasam? Nima dedilar? Quchoqlamoqchi. Ha, albatta. Mana biz nima uchun bunaqa video suratga oldik. Xursandliklarmi qara? Men butun qalbim bilan qadrlayman. Endi toshqin tinchingizni buzmaydi. Bu sizning yangi uyingiz. Yangi uydan bahra ol bolakay. Uni chaqalog'i uchun ham yangi beshik sovg'a qildik. O'g'lim, endi bizda uy bor. Turib turganingizdek, ortimdagi yangi uylar oldida ko'zni boylaq oilalar turibdi. Bolalarni o'g'irlamaymiz. Barcha uylarni sovg'a qilamiz. 8 ta oila hayoti o'zgarish kutilmoqda. Diqqat qilinglar. Ko'zlaringizni yeching va ortingizga o'giriling. Bu sizlarning yangi uylaringiz. Tabriklayman. Rostdan ham tekin ekan.
Uyuchu rahmat Jimmy. Pastga tushaylik, reaksiyalarni ko'rmoqchiman. Yangi uy haqida fikringiz? Katta rahmat. Tabriklayman. Yangi uylaringiz yoqdimi? Yangi uy yoqdimi? Qanday yaxshi. Ko'ramiz bu rostmikin. Nima deya olasiz? Rahmat. Yoqqanidan xursandman. Endi bu oxirgi oila. Sizning fikringiz? Juda zo'r. Rasmga tushsak maylimi? Kelinglar, men sen bilan shunchaki suratga tushmoqchi emasman. Bizni eng katta sovg'amizni aytasanmi? U bilan futbol o'ynashni xohlaysanmi? Qaytgancha hozir. Biz ularga shunchaki uylar emas, bolalar uchun katta futbol maydoni ham qurib berdik. Va eng qiziqarli joyi u yerda 100 ta bola turibdi, ularga sovg'a qilamiz. Ular umrlarida birinchi marta yangi futbol maydonini ko'rishyapti. Futbol o'ynaymiz. Yangi futbol maydonidan bahra oling, rohatlaning va albatta yangi futbol maydonining futbol kiyimlarisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ularni ham sovg'a qildik. Va endi bu futbol Nepoliya va kiyimlariga qo'shib ularga endi festival sarqatamiz. Yaxshi, mana festival sizlarga. Bular festivaldan juda xursand. Festival haqida fikringiz? Festival sen mazalisi. U albatta to'g'ri gapirdi. 100% unga qo'shilaman. Lekin albatta bu jamoadan tashqari Salvadordagi yana ko'plab oilalar xavfsiz uy-joyga muhtoj edi. Shuning uchun biz borganimizdan so'ng imkon qadar ko'proq uy qurishga harakat qildik. Lekin biz faqat yarmini qurdik, chunki kichik aholi punkti Argentina yordamimizga muhtoj edi va biz har bir bola uchun uy ketidan uy qurdik. Bu aholi punkti uchun o'qish va o'sish uchun yangi xavfsiz joylar kerak edi. Lekin bu tugadi degani emas. Biz hattoki Meksikaga ham uchib bordik va u yerda ham yashovchi aholi uchun biz uylar qurdik. Va biz Kolumbiyadagi keyingi manzilga borganimizda kuchli bo'ron tufayli uylari vayron bo'lib ketgan aholi yashovchi punktini topdik. Bu oila ilgari shunday uyda yashagan, men ilgari deganimda sababi chunki tornado tomonidan vayron bo'lgan va bu uylar yashash uchun mutlaqo yaroqsiz ekanligi aniq va albatta biz Jon va Annaga yangi uy qurdik. Va endi faqatgina sovg'a qilish qoldi. Ularga mana bu yerda uy qurilganligini bilishmaydi. Mana shunday, yaxshi. Endi to'xtaymiz. Ko'zingizni oching. Tabriklayman. Bilaman bu sizlarga xato tuyulishi mumkin, lekin bu aniq sizlarning uyingiz. Mana uyingizni ochib ko'ring. Ular barchasi shokda. Aniq ayta olaman, ular bunga ishonish olmayapti. Ular jim turishlari mumkin, lekin ko'z yoshlari o'zlari uchun gapiradi. Tabriklayman, tabriklayman. Bu sizlarga. Bu uy juda ham katta. Oldingi uyimiz juda ham kichik va ta'mirlanmagan edi. Bizning uyimiz bor. Ammo Jon va Anna yagona emas Kolumbiyadagi muhtojlar orasida. Qolgan aholi uchun ham nima qilganimizni taxmin qilgandirsiz. Nahotki yoqmagan bo'lsa. Kulishini qarang, chiroyliligini. Dunyodagi har bir inson uyli bo'lishga munosibdir. Lekin hamma uylar ham qurilishi oson bo'lmadi. Eshik qulfini sindirib qo'ydim. Eshik qulfi sinib qoldi. Bu yerda mebellar tashqarida turibdi. Ichkariga olib kirishimiz kerak. Oila ham kelyapti. Oynadan ham kira olmaymiz. Panjarasi bor. Endi nima qilishni bilmay qoldim. Tamom bo'ldik. Yaxshi bolalar, oila keldi, vaqtimiz tugadi. Ishona olmayman. Bu haqiqatmi? Salom, qalaysizlar? Kela qoling. Men eshik qulfini sindirib qo'ydim. Eshikni ocha olmayapman. Mana kalit, ochishga harakat qilib ko'ringchi. Hammasi joyida. A nima? Qanday ochding? Shunday. Biz ahmoqmizmi? Yaxshi, kela qolinglar. Hatto men qulfni ocha olmagan bo'lsam ham, ko'rishni xohlaysizmi? Ular endi shu yerda, mebelni ko'rishmagan edi. Eng muhimi endi Xase va uning oilasini uyga qo'ng'iroq qilaman deganda uylari bor. Endi uy joydan xavotirlanmang. Va ularni endi yagona transportlari ham buzilib qolganini eshitdik. Va endi bizda yana bir sovg'a bor. Mana sizlar uchun yangi mototsikl sotib oldik. Mana ushlang. Kattakon rahmat. Arzimaydi. Ha. Endi ularda yangi uy va transportlari bor. Bu menga fikr berdi. Men hammalarga tarqatmoqchiman, chunki ko'p odamlarning transport bilan muammolari bor va biz bu muammoni hal qildik. Ochinglar. Biz bu qishloqdagi har bir bolalar uchun velosiped olib keldik. Rahmat, Mr. Beast. Arzimaydi. Rahmat, Mr. Beast. Va biz qolgan uylarni barchasini Kolumbiyaga qurdik va biz hozir oxirgi uyni sovg'a qilishimiz kerak. Va oxiri 100-chi uy. Ko'zingizni oching va yangi uylaringizni ko'rishingiz mumkin. Rahmat. Tabriklayman. Katta rahmat. Tabriklayman. Boring va ko'ring. Hamkorlarimizga kattakon rahmat bu uy qurilishida yordam berishganiga va sizlarga ham rahmat. Agar siz bizlarni qo'llab-quvvatlab ko'rmaganingizda bu uylarni qurmas edik va keyingi uylar qurilishimiz uchun yana bir like bosib qo'llab-quvvatlab qo'ying. Ekraningiz o'rtasida dumaloq qalqib chiqqan kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying. Bu bizning yangi Shuko Live kanali. Bu yerda sizlar uchun tez orada qiziqarli jonli efirlar o'tkazamiz. Ekran chetida chiqqan videolarni ham tomosha qilishga tavsiya beraman. Zerikmaysiz. Hammaga omad.